Unut olmayı ben nitemen, sensiz can olmayı nitemen, sağınçlardan divan hemen canım. Endekilmez baharlar, yeter şimdi azarlar, sağındım ku canım. Sensiz canım ait ne demen, sağınçlardan divan hemen canım. Hem dikilmez baharlar, yeter şünçe azarlar, sağındım ku canım. Geçir beni keçirgin, canım beni keçirgin, keçirgin. Ben biraz müddet ya, Rusya'ya gidip ben. Valigi özgesiyle Mano çünem yoruk kullar kelişige. Tonga otishiga ishonaman. Lekin albatta, orzuyimga erishaman. Bas! Yetar. Hali itday xor bo'lib o'lasan. O'zi o'shanda o'lib ketganingda yaxshi bo'lardi. Mashinada urib yuborgan qizni yana bir guvoh ko'rib qolgan. Qayerga yuray? O, to'g'ridagi shifoxonaga. Ha, ketinchlikmi, nima qilasiz shifoxonada? Ha, ha. Ovqat issiq bo'lsa pastga qo'yib oling. Xo'p, pastga qo'yaman. Ha. Endi haligi issiq ovqat deganday xotinim shifoxonada. Shunga ovqat olib ketyapman. Ha, yaxshi. Bu ovqat tashingizga qaraganda ayolingizni juda sevar ekansiz-da. Ha, sevaman. Sevmay bo'ladimi? Xotinim juda pokiza ayol. Qiynalishimni istamaydi. Ishonsangiz, ovqat yemayman deb turibdi. Ovqat yemasa bo'lar ekanmi? A bunaqada tuzalmaydi-yu. Bu ham mani o'ylaydi-da. Erkak boshi bilan ovqat qilib tashib yurmasin deydi-da. Mani juda ham qattiq sevganidan. Ha, xotiningizga juda mehribon ekansiz. Ha. Mehribonmiz. Nimasini aytasiz? Farzandimiz bo'lmayapti-da. Shunga siqiladi bechora. Ammo umuman nolimaydi. Siqilganini bildirmaydi. Mani o'ylaydi-da. Shunga shu paytgacha qattiq hurmat qilaman-da. Bolam yo'q deb og'rinmadi. Ha, xotiningiz farishta ekan. Ha, ha, shunday. O'zi nima bo'ldi ayolingizga aka? Hey do'stim, nima desam ekan, ha? Shu onam xotinimni sig'dirmayapti-da. Unga zulm qilyaptilar, tuhmat qilyaptilar. Yo'g'i. Shunda ham xotinim bir so'z demay, tuhmatga chidolmay, qo'lini tomirini kesib tashladi-da. Hali ham xudo bir asiradi. Menga uni qaytarib berdi. Ha, juda yomon ish bo'pti. Ha. Onam ham ja oshirib yuboradi-da. Xotinimga ko'p tuhmat qiladi. Axir u onam bo'lsa, biror narsa deya olmasa. O'rtada menga ham qiyin. Onamga jahl bilan qo'polroq gapirib qo'ydim. O'zi odam qarasa shunaqa kirdi chiqdi bo'lib qolar ekan-da. Sal g'alati bo'lib qolgan. Nima desam ekan onamga? Bechara xotinim qiynalib ketdi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Xullas shunaqa odamlar bo'lar ekan. Xotinim Feruza meni sevganidan yana indamadi. Ha. Men uni baxtli qilolmayapman. Ey do'stim, qadriga yetmayapman. Mana shu chetrada to'xtab qo'yarsiz. Mayli, xo'p. Mayli, rahmat, charchamang. Xo'p, mayli. Sog' bo'ling. Qani. Oyi, nega bu yerga keldik?
Nega yo'l bo'yi faqat jim keldingiz? Gapimni eshit. Uyda odam bor edi. Uyda sen bilan gaplasha olmadim. Otang bor axir. O'zingni osishing bekordan bekorga mastir axir. Bahonalaring yolg'onga o'xshayapti. O'zingga kelishingni qancha kutdim. Hammasi yaxshidek ko'ringandi. Biroq kundan kunga sen o'zgarib boryapsan. Sen yana nimalarnidir boshlayotganga o'xshayapsan. Sen mendan nimalarnidir yashiryapsan, to'g'rimi? Nima siring bor, ayt. Oyi bilasiz-ku hammasini. Faqat menga sevgi izhor qilib, boshqasiga uylanib ketdi. Yolg'on gapirma menga. Sen hech kimni sevmagansan. Shu paytgacha. Meni bilmaydi deb o'ylaysanmi? Hozir bu yerda doktorga ko'rinasan. Bariga oydinlik kiritamiz. Menga umuman o'zingni tutishing yoqmayapti. Ish qilib, shubhalarim noto'g'ri bo'lsin qizim. Yur. Endi nima bo'ladi? Yurmaysanmi? Xo'p, oyi. Ey Xudo. Endi nima bo'ladi? Ya bo'ldi, ketdik. Hozir. G'ana nima yemiz? Qovurmaloqmi? Anaqa. Shahrizoda. Shahrizoda. Men bilan tushlikka bormaysanmi? Yo'q, o'zim mehmon qilaman. Ha? Sevgi izhor qilyaptimi? Bo'lmasam, charos, men bilan yur. Meni ham o'zim pulim bor. Hammamiz boramiz, qizlar, ketdik. Men sizlarni tushlikka taklif qildim-u. Sila yo'q dedinglar. Har doimgidek ketib boramiz. Mayli, har doimgidek keling bilan. Ha, Munavvar. Yana puling yo'qmi? Yo'q, nega? Pulim bor. Uyalma, yur o'zim to'lab turaman. Yo'q, mana, pulim bor. O'zimga yetadi. Munavvar. Ketdik, yura qo. Bo'la qol, tez-tez. Qayoqqa? Tezroq yurursalaring, sanni bir soatda berib qutamiz. Tezroq yur. Qani bo'la qolinglar, bolalar. Hamma joyi. Jingala, yura qo. Hozir qo'ng'iroq chalinib qoladi. Men sizga aytdim-u, u yerga bormayman, tamam. Ey, bor qol. Ajoyib, borasan desan ham. Boya birinchi kirib kelganingizda bitta yaqin o'rtog'imga sizni o'xshatdim-da. Teparoqqa ko'taring. Ko'taring. Tavba. Odamlar bir-biriga shunchalik o'xshaydimi? Yaxshi. Yaxshi. Tabriklayman. Ona bo'larkansiz. Homila 4 haftalik. Bu
Oyi. Oyiz hayajonlanib ketdi shekilli xursand bo'lganliklaridan, a? Shunaqa shekilli. Yaxshi etib oling. Juda ham chiroyli joy qildingiz. Yana bir bora assalomu alaykum, tog'ajon. Va alaykum. Yaxshimisan? Yaxshi. Meni chaqirtirgan ekansiz. Bizni bir katta sirimizdan xabardor ekansan. Ha, tog'ajon. Hattoki buni o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Bilasanmi qizim? Seni oldingda xijolatdaman. Masrur bolalik qilib xatoga yo'l qo'yibdi. Oxirini o'ylamabdi. Biroq xatoni tuzatishgancha kech bo'pti. Endi bilasan, bu yerda uning kelajagi. Meni esa mavqeyim turibdi. Hammasini tushunyapman. Sizdan ham yaxshi bilaman. Mana darrov tushunib olding. Vaqt kelib, ichki ishlarga hammasini o'zimiz aytib beramiz. Faqat hozir emas. Voh! Qolaversa, Masrur senga begona emas-ku. Bilasizmi, tog'a? Ota-onamdan keyin siz menga qaradingiz. Biroq bir kun kelib meni yuzimga solishingizni bilardim. Insonga bir marta imkoniyat beriladi. Menga esa bu imkoniyat hozir berildi. Men bu imkoniyatdan foydalanib qolmoqchiman. Hop! Menga sizni jaroq-jaroq pullaringiz kerak. Hop. Mendan pul talab qilyapsanmi? Axir senga ota o'rniga ota bo'ldim. Meni sirim, seni siring. Biz bir oiladekmiz. Ayey. Sen avvalgi sanoq barmassan. Qanaqasiga o'z otangdek bo'lgan odamdan pul talab qilyapsan? Axir men qilgan yaxshiliklarimni yuzingga soganim yo'q-ku. Tog'a, sizni har oy berib turadigan arzimagan pullaringiz sadaqangiz menga kerak emas. Sen nimalar deyapsan? Senga biror yomonlik qilganmidim? Manam o'zim xohlaganda yashashni xohlayman. Eng zo'r mashina, dang'illama hovli. Har oy jaraq-jaraq berib turadigan pullaringiz kerak. Demak, sizni siringiz menga berilgan imkoniyat. Undan foydalanmoqchiman. Agar men istagimni bajarmasangiz, men o'sha voqeani tasvirga ham olganman. Tog'ajon, ertaga borib ichki ishlar xodimlariga topshiraman. Siz ham, o'g'lingiz ham qamalib ketasizlar. Ey, sen qanaqa odamsan? Nimalar deyapsan? Ahmoq odam ekansan. Shu ekan, asl basharang. Sezardim o'zi qanaqaligini. Qo'y bir kun kelib odam bo'lib qolar dedim. Lekin odam emas ekansan. Inson basharali maxluq ekansan. Talabing shumi? Bo'ldi, hisob. Bajarildi deyaver. Bugundan keyin jim bo'lib og'zingni yumib yurasan, tushundingmi? Seni talabingni men bajaraman. Ha. Tog'ajon. Ertaga yo'q, yangi mashina. Uyimda tagida bo'lsin. Aytgancha, har oy jaraq-jaraq pullar berib turasiz. Kelishdikmi?
O'shandagina sizning sirlaringizni hech kimga aytmayman. Rozimisiz? Nima bo'ldi, tog'acham? Shartlarimga rozimisiz? Roziman. Mandan xafa bo'lmang, tog'acham. Eskilarda bir gapi bor. Bergan tizingizga rozi bo'ling. Xayr, sog' bo'ling. Hech narsa bo'lmaydi. Bilasiz u qanaqaligini? Kelmaydi uning, u har doim kech qolib yuradi. Kelmaydi. Xullas, to'g'ri kvartiraga borsak ham bo'laveradi. Yo'q. Hali bir narsa deyishga erta. Hozir to'g'ri uyimga, ya'ni oyimlarnikiga bormoqchiman. Sen o'zi nimani reja qo'yasan? Juda ham ko'p o'ylayapsan. Nimalarni xolavasan o'zi? Mana opa kim sizga har doim aytganman-a, shoshqaloqsiz deb. Chunki qachon qarama shoshganingiz shoshgan. Odamlar eshitgan quloq nima deydi? Ana, darrov bitta begona erkak bilan alohida kvartiraga chiqib olibdi deyishadimi? Yo'q. O'sha sotedan bolali bo'lmabdi, boqa olmabdi, shuning uchun ajrashib ketibdi deysin. Tushundingizmi? Sani boshlig'imga maslahat chiqib olishim kerak. Rostdan. Mana paka, yaxshi fikr. Mandan zo'r maslahat chiqadi. Agar u ishlarni qilsangiz, ishoning, men sizni rosa pulga ko'mib tashlayman. Bo'pti, bo'pti. O'tir. Voy. Men senga necha marta aytganman, a? Oldimdan chiqmagin, deganmanmi? Na? Keldi. Iflos. Xudodan qo'rqmaydigan Alloh jazoingni bersin, yo'qol ko'zimdan. Yo'qol dedim men senga. Ikkinchi ko'zimga ko'rinmagin. Nechchi marta aytdim men senga? Bo'ldi. Sabr. Xotin bos. Maras. To'xta, Maras. Bir marta yo'limdan chiqsang. To'xta. Aytib, daftaringni chiqasiraman. Ximo. Iflos. Maras. Yo'limdan chiqmagin deganman-a senga. Ahmoq. Shunaqalar deb nechta soylasi buzilib ketadi. Menga qara, kim edi u odam? Kim bilan xirillashtiruvding? Samandar aka. Siz qachon keldingiz? Vaqtliroq kelsangiz bo'lmasmidi? Doim kech qolasiz. Men buni sheng undan ko'ra. Hey, savolimga javob ber. Kim edi u odam deyapman senga? Onammi? Uydagi aytganlari hammasi rost ekanda? Demak, menga xiyonat qilayotgan ekansan-da. Nima? Qanaqa xiyonat? A? Uyalmaysizmi tuhmat qilgani? Nima deyapsiz o'zi? Gap paylantirma. To'g'risini aytgin menga faqat. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim-ku, ko'rmasman. Nimani ko'rdingiz? Ana erkak bilan xirillashib turganingni ko'rdim. Meni qo'limni ushladimi? A, quchoqladimi? Nimani ko'rdingiz? O'sha odam bilasmi? Har kuni yo'limni to'sib olib, menga tegajog'lik qilyapti. Jonimdan to'yib ketdim. Sizga ham aytolmasam, kimga aytishim kerak? Ya, menga aytishing kerak edi, tushundingmi? A, sizga qanaqa qilib aytaman? Bo'lmasa milisaga aytish kerak. Siz nimani ham bilardingiz? A? Men sizni o'yladim. Sizni avaylaganimdan, asraganimdan sizga yeta olmadim. Sababi bunaqalar sizga o'xshaganlarni bittada yo'q qilib yuboradi. Ular uchun siz hech kim emassiz. Ular bilan teng bo'lmoqchimisiz? Bilasizmi ular kim? Kim? A? Ular bezori. Maraz ular. Sizga bir gap bo'lsa, men nima qilaman? Bo'ldi, yig'ishtiraylik mana shunaqa dedi degan gaplarni. Mana, nima uchun sizga ayta olmadim? Baribir aytishing kerak edi menga. Men yo'lini qilardim. Bu yana nima baqir chaqir? Bugun kasalxonadan chiqazib, yana o'sha yerga kirgizmoqchimisiz? Bo'ldi, bo'ldi, o'zingni bos. Shubha gumonlar nimalarga bormaydi ya? Bo'pti, yur ketdik. Yur tez. Bitta bitta gapir.
iltimos bolajon, bitta bitta gapirsalar ekan. Xo'p, xo'p, hozir jim turib turing. Iltimos, meni iltimos. Bo'la qoling, voy. Hozir hammangizga qo'ymanga birinchi ikkita bolochka. Xo'p, xo'p, xo'p. Mana hozir ikkita bolochka. Qizlarni o'tkazib yuboramiz-a bolalar. Xo'p, xo'p. Yolg'onni ham olasan. Qoralar tozalab ketdi. Mana bu yerda ekan ular. Bo'l tez-tez. Monash. Hozir. Bo'la qo'ya, mana var. Ha, hozir. Telefonim jiringlab qoldi, tashqariga chiqib keling. Bo'la qo'ya, senga ham ovqat olib qo'ydim. Yo, o'zim topib beraman senga. Lollipop, lollipop, yeah. Lollipop, lollipop, yeah. Manga, koy. Hasan, çay içtiğin bulur hadi. Koy. Ben koyu bir hemen. Tansuy makarena. Что будет, если поцеловать? Baxtli yashashga haqliman-ku. Yaşashim kerak. O'qishim kerak.
akam uchun o'qishim kerak. Kelajakka intilishim kerak. Men uchun eng to'g'ri yo'l shu. Mannop aka, sizni kimdir so'rab keldi. Samandarman dedi shekilli. Yaxshi kirsin. Xo'p. Hozir bu men bilan gaplashmoqchi. Lekin tushuntirasan. Yaxshilab, buyodan, sekin. Cho'chitmasdan, qo'rqitmasdan, tushuntirib. Hammasi yaxshi bo'ladi deb tushuntirib, sekin chiqarib yuboringlar. Shunda hammasi joker bo'ladi. Bo'pti. Yaxshi. Men baxtiqaro onaman. O'shanda o'lib ketsang bo'lmasmidi? Sharmanda. Sharmanda. Ko'nglim so'zgandi-ya o'zi. Homilador ekansan-ku, ahmoq qiz. Sen nimalar qilib yuribsan o'zi? Ah, gapir. Uyatsiz. Gapir. Hozir menga hammasini aytib berasan. Barini hammasini aytib berasan. Ayt. Xo'p, oyi. Aytaman hammasini. Gapir beraman hammasini. Nega o'zingni osmoqchi bo'lganingni ana endi tushundim. Men ahmoq, qizim yoshlik qilgandir, birortasini sevib qolgandir deb o'ylabman-a. O'zim ham jonimga tegdi sir saqlash. Axir, sen mendan sir saqlamasding hech qachon. Bilsam gap boshqa joyda ekan. Sen kim aldamoqchi bo'lding? A, kimni? Hammasi o'sha dala hovliga chiqqan kuni ro'y berdi. O'sha kuni ro'y bergan. Uy, iflos. Iflos. Mani zo'rladi. O'zim ham hech narsani bilmay qoldim. Oyi, o'zim menga nimadir ichirishgan. Rost aytayapman. Ey xudo. Bo'lmasa bunaqa qiz emasdim-ku. Sharmanda bo'lishdan qo'rqdim. Oy, juhan shu kungacha qiynalib yashadim. Hali yana qiynalsam kerak. Buni otamga qanday aytamiz? Shunchaki o'zim osmoqchi bo'lganimda sevgi tufayli dedim sizga. Qo'rqdim, oyi, qo'rqdim. Nima qiling? Voy ahmoq qiz, nimalar qilib qo'yding? Nimalar qilding? Otang endi o'ziga kelyotgan bir paytda buni qanday qilib aytaman axir? Nima deyman? Kim qildi? Kim gapir? Otang axir ikkalamizni ham osadi-ku. Shu kim qildi? Gapir. Gapir. Jasur qildi. Voy, sharmanda. Endi nima qilamiz? Voy, otay o'ldiradi. Ikkalamiz ham otay osadi. Voy, sho'rib sharmanda. Voy, xudoyim. Endi nima qilaman? Endi qanday qilib bosh ko'tarib yurasan? Voy, xudo. Aka, sizlar bilan gaplashib olsam bo'ladimi? Gapir, nima gap? Men Samandarman. Samandarmisan? Iskandarmisan? Farqi nima? Men nima qilay? Aka, Mannop bilan gaplashmoqchi edim. Mannop? Nima gaping bor unda?
Kimsan o zaman? Ben, Firuze'nin yerimim. Hoş, ne mi yaptı? Ha, ben de peki, ayağımın yolunu tosyattıyken. Ahır, Bruno Hatan'ın yolunu tosyış, ne mi deken gap bu? Benim erkeğim mi? Ne mi? Sana Hatan'ı ne? Hoş, ne mi yaptı? Ma bada, sizin Hatan'ın yolunu tosyse, ya ki ben de Hatan'ın yolunu tosyse, ne bolardı? Adin ne aşma? Mani xotinimi yo'lini to'sadigan hali tug'ilmagan. Xotinimi yo'lini to'ssa qarab o'tirmayman. So'yib tashlayman. Tushundingmi? Men sizlar bilan yaxshilikcha gaplashgani keldim. Kelishsak bo'ladi deb o'ylagandim. Nimani kelishasan? Xotinini biz bilan bo'lishmoqchi. Menga qara. Sen de kellerini bir dakikaya koymazsan. Meseleyini hal kılamız. Hatunini hem tinç koymayımız. Yaşısı başka yolumuzdan çıkma. Bizge tahtit hem kıma. Tahtit kıl etkenim yok. Ahır hemimiz onlu adamlarımız ku. Geplesek buladı ku. Biz hatunum bilen birbirimizi sevemiz. Bizi tinç koyuylar. Ben röpke ettim. Ahir menem erkeğim ben. Ayolum için. Sen erkeğim misin? Erkeğim ben. Hatunum için ölümde. Sen erkeğim misin? Erkeğim o geninde. Kolindeyi güllü asırar deyin. Sen bilesen mi kimsen? Sandalada uzunu hocayım ben de böyle bir gün. Cansız. İçige saman tüldürülgen polis qo'riqchisi sen bilsin. Senge maslahatım buna sen aldırrağı oylaş gereydi. Hatının cilpillemesine aldığını oylaş gereydi. Orma yanı bugenden keyin ot uçuru uçunu nime gereği var. Senge maslahatım acıraş uşa hatın çeyin bile. Uzenge doğru gemiydi. Gebin tükögen buza barako. Bizi kıladığın işlerimiz var. Vay bu. Bu manga mı? Çinge adamla sadakas getse arzıydı. Assalamu alaikum Tog'ajon. Ha, maşinamga oturup korsam bo'ladi mı? Ha, maşina judayam yaxshi ekan. Muncha zo'r? Menga yoqdi. Mana sen aytgan mashina. Mhm. Mana endi tuya ko'rdingmi yo'q? Tushundingmi? Tog'ajon. Hali bu boshlanishi. Sizda juda ham ko'p pul borligini juda ham yaxshi bilaman. Siz shu mashina bilan qutilib qolaman deb o'ylayapsizmi? Adashasiz. Yetar. Yig'ishtirmay navoshilingni. Boshqa ko'zimga ko'rinma. Voy tog'ajon, hazillashdim-ku. Mayli. Yoshligimdan yedirdingiz, ichirdingiz. Buni uchun rahmat. Qolaversa, o'qitdingiz. Buni uchun ham kattakon rahmat. Lekin tog'ajon, buni o'rniga kattaroq XT bersangiz bo'lardi. Chunki siz juda ham katta. Mayla, shunisiga ham shukr deymiz. Eskilarning yana gapi bor-ku, yeb to'ymagan yalab to'yarmadi. Bo'pti, men ketdim unda. Qani?
Top valişkeni man. Başka o'qituvchilar yok mu? Qayerga yugurish kerak bo'lsa faqat man. Jonimga tegib ketdi hammasi. Endi bir kami o'sha viloyatga borishim qoluvdi. Hech narsaga tushunmayapman. Topib olishgani faqat man. Qachon qarama Sanobar Tohirova. Sanobar. Hozir qayerda? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Sojida Qambarova. Yaxshimisiz? Darslarni tugatdingizmi? Ha. Haligi o'quvchilarimni ota-onasi bilan gaplashayotgandim. 10 minut oldin o'quvchilarga javob berib yorgandim. Tinchlikmi? Hammayla. Demak, gap bundoq. Kelishganimizdek, siz Buxoroga jo'naysiz. 2 kunga borib qaytasiz. Chiptalaringizni olib qo'yganmiz. Poyezdda borasiz. Sojida Qambarova. Men borishim shartmi? Boshqa o'qituvchilar bor-ku? Albatta shart. Buni sizga oldin ham aytgandim shekilli. Aytgandingiz. Aytgancha o'quvchilaringiz poyezdda boraverishsin. Men bo'lsa, o'zimni yangi mashinamda ketaman. Ha. Poyezdda yurishga esa toqatim yo'q. Yangi mashina oldingiz-da. Oldinlari eshak aravada bo'lsa ham ketaverardingiz. Sojida Qambar. O'tgan zamon o'tib ketdi. Endi o'sha eshak aravalaringizda boshqa o'qituvchilaringiz boraverishsin. Hamayla. Yangi mashina oldim deb o'zingizdan ketib qolmangda. Mayla. Unda men ketdim. Ha, aytgancha. Mana buni Xalq ta'limi vazirligidan kelgan vakilga topshirasiz. Juda ham zarur. Ehtiyot qiling. Borishmi? Mayli. Ha, mayli. Sizga oq yo'l. Unda men ketdim. Yaxshi borib keling. Tinchlikmi, namuncha? Tinchlik. Nima gap? Mehmonmiz orqali. Yo'l berarsiz. Marhamat. Yo'l sizniki. Rahmat. Balki ismingizni aytarsiz. Sanobar. O'quvchilarim Tohirova deyishadi. Ona sizdan ozdan ketmagan ekan. Siz ham Tohirova desiz bo'ladi. Yana nima gap? Oyi. Agar istasangiz, sizdan dars olishim mumkin. Sizga o'xshaydigan o'quvchilarim rosa ko'p. Xohlasangiz, sizni eng yaxshi ko'rgan o'quvchingiz bo'laman.
Siz hali men bilan ustoz shogird ananasini o'ynamoqchimisiz, ha yigitcha? Balki endi nomeringizni berarsiz. Oldin poygada yetib oling. Keyin o'ylab ko'ramiz. O'zi rulga endi o'tirgan ko'rinasiz. Bu degani nomerim sizniki degani emasmi? Chichvaran ham sanabsiz. O'yin boshlandi. Rulga yaxshilab o'tirib 50 km oldinga o'tib olavering. Sizga fora. Ko'ramiz hali, jo'ja xoras. Nima bo'lganda ham otang bilmasligi kerak. Tushunding? Sochida qambarova, meni eshityapsizmi? Sochida qambarova, mashinam yonib ketyapti. Bizdan yashirayotgan nima siring bor? Ablah, yaramas, nima qilding? Ovozingizni bosing. Bechara qiz o'z joniga qasd qildi. Agar mendan biror narsani yashirayotganingni bilib qolsam, ikkalangni ham tiriklayin yoqib tashlayman. Mandagi tashxislarga qaraganda qizingiz homilasi bor.